barchaga ma'lum va mashhur bo'lgan Booknomi kompaniyasi sevimli mijozlar uchun yangi avlod Booknomi Tab 2 planshetini taqdim etmoqda. Assalomu alaykum. Bugungi taqdim etilayotgan yangi avlod Booknomi Tab 2 planshet haqida fikrlaringiz va insonlar nima uchun aynan bu planshetni sotib olish kerak? Misol uchun kitobni himoyalash qiyinda, deylik, suv to'kilib ketishi mumkin, yirtilishi mumkin, to'g'rimi? Bunda xotirjam yuriladi. O'sha planshetni o'zi bilan ham 5 xil tilni hammasi bo'ladi. 5 ta kitobni alohida-alohida sota olmaydi. Misol uchun rus tilini tugatdimi, ingliz tiliga, ingliz tilidan koreys tiliga. Hozir ko'p 5 ta 6 ta xil tilni hammasi o'rganmoqchi bo'lganlar ko'paygan. Shuning uchun hammasi bittada qo'shildi. O'sha bemalol xotirjam, deylik, xohlagan betiga o'tib turib, hamma tomonlama nima deydi, bir 20 30 ta plusi bor kitobga nisbatan. Hamma biladi bu narsani. Darsliklarni qo'yursa odam zerikadi ozgina. Bu yerda nimasi yaxshi, xohlagan o'sha kinolarni xohlagan tilida o'sha ingliz tilini o'rganyaptimi, ingliz tilida ko'rish mumkin ekan. Yoki koreys tilida, yoki rus tilida, arab tilida o'sha narsa meni undan ham qoyil qoldirdi. Tilni biladigan odam xohlagan davlatda yashay oladi, xohlagan davlatda ishlay oladi, xohlagan kasbni egallay oladi. Shuning uchun albatta til o'rganish kerak odamlar. Ya'ni shu uchun mana shu planshet mening fikrim bo'yicha, kompaniyaning fikri bo'yicha odamlarga deya mana shu hozir davrda yordam beradi va kerakli mahsulot hisoblanadi. Endilikda siz chet tillarini o'rganish uchun repetitorlarga borishingiz, og'ir, qalin bo'lgan kitoblarni ko'tarib yurishingizga hojat yo'q. Siz Booknomi Tab 2 planshet orqali 5 ta tilni oson va qulay zamonaviy tarzda o'rganishingiz mumkin. Tillarni Booknomi plansheti bilan o'rganing. Hoziroq buyurtma bering. 12.58